eşitsinler. Kerek yoksa eşitsinler. Üç günden beri ben yürüp ben. Özüm için ben sallar için yürüp ben. Ne bakırı yapsınlar? Ulan aga o çıkmasa boku ağzını ayrıladır lakin. Hiç mi konutu bu? Oçadı oçadı Radikal joyimiz hem yok, işimiz hem yok. Nima qilishimiz kerak? Uyimiz kerak, borishimiz kerak. Kelganman degani, kimmas? Ey, ma, ey. Etten. Asabni bizni yeb qo'yding, ko'rat bir. Buraqa gapingizni ko'ring. Menga mana bu to'g'ri odam qachon ketadi? To'g'ri javob beraman. To'g'ri odam qachon ketadi? Javob beraman. Nimaga sizlar ishlamayapsizlar? Nima uchun tanish bilib, bilet sotyapsizlar? Bronxni kirgizib darding bor ekan uka. Kim mana bera? Men darding tushib turibdi. Yo'q, kelish kerak emas. Bronxni darding eshitdi. Rossiya odamlar bor-ku, yo'qjondan umid qilib kelyapti-da. Rossiyada karantin davrida turli muammolarga duch kelayotgan, ishsiz va pulsiz qolib uyiga qaytmoqchi bo'lgan muhojirlar elchixona va konsulliklar yoniga yig'ilishmoqda. Elchixonadagilar karantin tartibida ishlashga o'tganligini bildirishyapti. Telefon raqamlariga ham Telegram orqali ham o'z savollariga javob ola olmagan muhojirlarda norozilik kuchaymoqda. Kecha yo'shlar ushlab ketishdi. Yo'sh bo'lib ushladi. Sizlar ko'rdingiz. Bilet olganini ham ko'rdingiz. Qani qo'yganmi? Butun samolyot bo'yicha yosh bolali ayol yo'q, homilador ayol yo'q. Hammasi mana shunaqa yosh bolalar. Qani kasal, qani invalid, qani homilador ayol, qani yosh bolasini yetalagan kalyaskali ayollar. Ko'rsatinglar samolyotda. Qani ko'raylik o'sha ayollarni. Faqat yolg'on gapiryapsizlar kasallarga. Qani o'sha ayol, qani o'sha yosh bolani, qani o'sha homilador samolyotda. Prezidentimizga yolg'on gapirmanglar. Ichkariga kim kirdi? Eting. Yo'q, bronxni kirgizib darding bor ekan uka. Kim mana bera? Men darding tushib turibdi. Yo'q, kelish kerak emas. Bronxni darding eshitmaydi. Kelish kerak emas. Telefon qilyapman, ko'tarmasa, bega kelsak, oynadan qarab turib, qo'lga ichib turib, odamni qarayman, men bolamni ochib turibman, oynadan qarab turyapman. O'zi qaradi, shuncha xalq ko'rdi. Mana qarang, mana qarang, joyingizga o'tiring. Turibman men. Joyingizga o'tiring. Turibman. Biz ham oilamiz bolachamdan shishilaymiz. Hop, joyingizga o'tiring. Bu kishining savollari nevarachasi bor ekan. Yashar bolam bor, mana shu yerda tug'ilgan. Shunga hozir. O'shatdan ham bersangiz bo'lardi savol. Eshitmayapsiz, 100 marta gapirib, Daniyana mashib ketdi. Eng ko'p e'tirozlar telefonlar va Telegram orqali yo'llangan murojaatlar javobsiz ekanligi uchun bo'ldi. 5ta nomerga telefon qildik, mana ayolim ham bugun telefon qildi, hech kim javob bermayapti. Nimaga? Siz aytdingizki, bo'yam telefon ishlayapti 24 soat, lekin ishlamayapti. Bir hafta ham beradi. 100 marta telefon qildim. Aka, 100 marta emas. Aka, 100 marta emas, bir vaqtda o'zida 400 ta 500 ta zvonok bo'ladi. Bir vaqt o'zida. Men savol bersam, shu taqdirda ham yordam berasiz. Men savolimni jim turing, besh. Oxirigacha javob bering. Oxirigacha javob bering. Bitta odam bilan ikkinchisi gaplashsa, uchinchi odam aralashmaydi, kiramaydi o'lingiga. Yo, uni bilamiz, aka, uni bilamiz. Prosta biz telefon qilib tushgan taqdirda ham. Mana hozir, mana hozir. O'sha javob beradigan xona meni yoqqanim bilan yonma-yon. O'kchi davos. Men eshitib turibman, postoyanno to'xtamasdan gaplashyapti. Endi mana menga onlarim qonni ochdi deb yig'ilardi, mana qarang, ular xotin va ikkita bolasi bilan. Mana dokumentlarimni ko'rib, o'rtoqlar, iltimos, 2 minut vaqtingiz, mayli 5 minut emas, 2 minut vaqtingizdan jalb etaman. Reisga ketish uchun Telegram kanal orqali yozuv boshlangan 16 martdan boshlab. O'shaqa yozilganlarni soni o'sha 70 mingdan oshdi. Takrorlayman, bitta samolyotda 240 ta odam sig'adi. Kasallarni o'zi 5 mingga yaqin. Aka, bitta mumkinmi? Rosa odamlar bor-ku, yo'qjondan umid qilib kelyapti-da. Yo'qjondan umid qilib, eshitmaganlar bor. Siz nogironmisiz? Yo'q, gapni eshitib turing. Qariyamisiz? O'zim haqimda gapni eshitib turasiz. Eshitdimmi men? Enisidan eshitdim. Eshitmagan odamlar bor. Boshqalar yo'qjondan umid qilib, menga bir informatsiya eshitaman deb kelyapti. Uyinga bekor chiqdi. Savolga javob bor. 2 oy oldin shu narsani saytda e'lon qilib qo'ygan. 2 oy oldin. Saytlar javob bermaganda kim sayt javob bermaydi? Saytga kirib qaraysiz. Konsul o'rinbosari muhojirlarni sabr-toqat qilishga da'vat qildi. Hey, yigitlar, o'zbek xalqiga har doim xos va moz bo'lgan chidamlik qani?
Hiç kanaka fayda bulmuydu. Kabul hazırcı yok. Kabul hazırcı yok. Aslında ben hazır çıkması kim gerekir? Hatam burada kabul çok yok. Soğuk izge cevap. Açan. Karantin. Tükese o şansı kabul.